300 dollar turadigan xarita hadya qilamiz. Mehmonxonalar nimaga aynan Palma tanlashyapti? 3 yillik garantiya beramiz. Mijozlar oqimini o'rtacha 30% ga oshirgan. Palma olayotganda uchta narsaga albatta e'tibor berishingiz kerak. Birinchi 20 ta mijoz uchun o'rtacha qiymati 1000 dollarga bo'lgan xizmatimiz bepul taklif qilamiz. Assalomu alaykum, meni ismim Abbos. Men Ekopalma kompaniyasi rahbari va asoschisi bo'laman. Biz 22 yildan beri 12 ta viloyat bo'ylab 3000 tadan ortiq palma qo'yganmiz va 500+ mijozlarga xizmat ko'rsatib kelamiz. Bu qisqa videoda hozirda mehmonxonalar nimaga palma tanlashyapti va nimaga Ekopalmaga ishonch bildirishyapti, shu haqida qisqacha gaplashamiz. Mehmonxonalarga mana shu ikki xil turdagi palmalarimizni qo'yishni maslahat beramiz. Sababi, bu palmalar joyingizga ekzotik muhit qo'shib, premium ko'rinishini oshiradi. Muhitga va palmalarga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Haqiqatdan ham mijoz e'tiborini va mehmonxona imijini 100% ga o'zgartirgan. Mijozlar oqimini esa birinchi oyni o'zida o'rtacha 30% ga oshirgan. Akalar, palma olayotganda aynan mana shu uchta narsaga e'tibor berish juda muhim. Birinchisi, bu palmani terisi bo'ladi. Bu oddiy teri emas, palmani rostakam terisi bo'ladi. Uni farqi, bu stabillashtirilgan, ishlov berilgan teri bo'ladi. Ishlov berilmasa, sovuqqa, issiqqa, quyoshga, yomg'irga chidamsiz bo'lib qoladi va 3 oyda o'zgaradi. Aynan Ekopalmada ishlatilayotgan teri hammasi tekshirilgan, tajribadan o'tgan, ishonsangiz bo'ladi. Ikkinchidan, o'rtoqlar, ishlatilayotgan barglarga e'tibor berishingiz juda muhim. Ekopalmada biz aynan quyoshga chidamli, O'rta Osiyo uchun chiqarilgan barglarni ishlatamiz. Buni farqi nimada? Farqi materialda, ichidan sim o'tganligida. Bu temirli barg bo'ladi. Har bitta tolasidan ichidan sim o'tgan. Bu degani shamolga chidamli, yomg'ir, qor, ertaga har xilcha qor yog'ishi mumkin, tashlab yubormaydi, sinib ketish ehtimoli juda past va quyoshga chidamli bo'ladi. Afsuski, ba'zi bir sohadoshlarimiz mana bunaqa barglar ishlatishadi. Ko'rib turganingizdek, ko'rinishi bir xil desa ham bo'ladi, katta kichigi ham bo'ladi buni, lekin ichida simi o'tmagan, simi o'tmaydi va bu уже plastmassa barg hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu shamolda, quyoshda to'kilib boshlaydi, bir yilga bormaydi. Uchinchi e'tibor berish muhim bo'lgan narsa, bu daraxt qotirilish uslubi. E'tibor bersangiz, Ekopalmada daraxtlar bolt gaykada qotiriladi. Bu degani, kelajakda nimadir bu sodir bersa ham, siz xizmat ko'rsatishga, to'g'irlashga, joyini ko'chirishga imkoningiz bo'ladi. Lekin afsuski, qolganlar buni просто сварка qilib yuborishyapti. Biz palmalarimizga 3 yillik garantiya beramiz va faqatgina bizda restavratsiya xizmatimiz ham bor. Bu degani, 3 yildan keyin ham palmangizni yangidek ko'rinishga olib kelib berishimiz mumkin. O'rtoqlar, bu hali hammasi emas. Hozirda biz aksiya e'lon qilganmiz. Faqatgina 10 ta va undan ko'proq palma xarid qilgan mijozimizga biz Woodly World brendidan 300 dollar turadigan xarita hadya qilamiz. Bizni ofis va showroomimiz Toshkentda, Chilonzorda joylashgan va shu yerdan turib biz butun O'zbekistonga xizmat ko'rsatamiz va kerak bo'lsa, istalgan viloyatda joyingizga bepul o'lchovga chiqishimiz mumkin. Biz 24 ga 7 xizmatingizdamiz. Faqatgina Ekopalmada, ya'ni bizda 3 oylik test drive taklifi bor. Bu degani, 3 oy ichida palmaga o'zgarish bo'lsa, biz pulingizni 100% qaytaramiz. Qolaversa, bizda перечисление, naqd, tender, auksion, hamma to'lov uslublari bor va faqatgina birinchi 20 ta mijoz uchun o'rtacha qiymati 1000 dollarga bo'lgan xizmatimiz bepul taklif qilamiz. Bu degani, bepul доставка, bepul установка, bepul dizayn proyekt. Bu taklifga ulgurish uchun shu video tagida konsultatsiya tugmasini bosing va biz siz bilan tez orada bog'lanamiz.